Ассаламу алейкум, бізні тамаша қилаётган қадри баланд қадрдонлар. Ассаламу алейкум, қадрли тамошабинлар, тонг барчангизга хайрли ондарни ҳадя этсин. Билясизми, бугун ҳам юртимизда албатта мустақиллик кайфияти муҷассам, айнан мана шу байрам кайфияти ла. Биз ҳам бугун Тошкент телеканалида Гап чиқди ток-шоусини тўғридан-тўғри эфирга узатямиз. Kuni kecha yurtimiz mustaqilligining 30 yillik shodiyonasini nishonladik va yurtimizning barcha nuqtalarida bu bayram keng nishonlandi va barchamizga bayramona kayfiyat ulashdi. Rustambek, ayniqsa bayram arafasida o'sha ko'p soha vakillarining, ya'ni ilg'orlarning taqdirlanishi, turfa mukofotlar bilan o'sha qutlanishi, menimcha ularning vatanparvarlik hissini yana 2 hissaga oshirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Aynan o'sha ruhlanganlar umid qilamizki, bugun dasturimizga befarq bo'lishmaydi. Bizga hamroh bo'lasiz va dasturimiz jonli efirda ekanligini ta'kidlab o'tamiz. Siz ham bevosita fikr va mulohazalarni bemalol biz tomon Telegram tarmog'i orqali taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Albatta, yana bir karra mustaqilligimizning 30 yillik tantanasi barchangizga muborak bo'lsin deymiz. Biz aynan mana shu bayram kayfiyatida bugun mustaqillik tengdoshlarini, mustaqillik yoshlarini ishona bering, ular o'z orasida, o'z jamoasida eng ilg'orlar, ularni taklif etganmiz. Demak, bugun biz aytishimiz mumkinki, shubhasiz motivatsion dasturni guvohiga aylanamiz, chunki aynan o'z sohasida yetarlicha yutuqlarga erishgan va erishayotgan yoshlarimiz studiyaga jam bo'lishgan ekan, bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz orasida ham ularga havas qiladigan, ular tomon talpinadigan, xuddi ulardek bo'lishga, ulardan-da yaxshi bo'lishga intiladiganlar albatta topiladi. Albatta, biz vaqtni o'tkazmaymiz. Keling, aynan mana shunday o'zgacha bir dasturga navbat bersak, albatta bizni tomosha qilayotgan barcha muxlislarimiz bizga hamroh bo'lasiz degan umiddamiz. Orangizdan shunday iqtidorli yoshlar bo'lsa, aynan qalbingizda qaysir ma'noda mustaqilligimiz uchun atalgan sevimli va sohir so'zlar bo'lsa, bemalol Telegram manziliga yo'llasangiz bo'ladi. Biz esa ayni fursat studiyamizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz bilan bevosita suhbatni boshlaymiz. Umid qilamiz, ki bu bosib o'tilajak bir soat siz uchun ham biz uchun ham juda maroqli va mazmunli kechadi. Assalomu alaykum studiyamiz mehmonlari. Xush kelibsizlar. Avvalo barchangizga bayram muborak bo'lsin. Kutilgan kunda bugungi bayram kayfiyatida siz bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rustambek, bu yerga bir ovozdan albatta deyarli mustaqillik tengdoshlarini, mustaqillik yoshlarini taklif etganmiz desak bo'ladi, chunki ular bilan bizning yoshimiz ham teng, bundan biz ham g'ururdamiz albatta. 30 yil inson umrining o'sha eng gullagan navqiron pallasi, bu pallani kimdir o'sha havas qilarli darajada yutuqlarga erishish bilan yoxud oramizda bor shunchaki o'tkazganlar ham bor, biz mana shu pallaning har lahzasini g'animat bilganlar bilan demak suhbat quramiz. Va ta'kidlab o'tish kerak, dastur muallifi bu galgi songa astoydil tayyorgarlik ko'rganlari ko'rinib turibdi. Buni qarangki, studiyada asosan 30 yoshni qoralagan chinakam mustaqillik tengdoshlari va xususan biz ham aynan boshlovchilar orasidan aynan mana shu yoshga tegishli bo'lganlarini tanlab olganlar va bu ko'rsatuvning bugungi o'ziga xos soni uchun o'ziga xos yondashuv deb ayta olamiz. Albatta. To'g'ri, hamma sohaning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, Rustambek. Hech bir sohada qiyinchiliksiz, albatta intilishlarsiz, qaysir davonlarni bosib o'tmasdan turib, o'sha ko'zlangan cho'qqiga erishib bo'lmaydi. Ular ichida yana bir soha borki, menimcha tinimsiz o'sha mashg'ulotlarni insondan sabr matonatni talab etadi, ya'ni sportchilarga to'xtalib o'tmoqchimiz. Bugun studiyamizda Hasan Husan Baratovlar kickboxing bo'yicha jahon chempionlari ishtirok etishmoqda. Assalomu alaykum chempionlar, studiyamizda xush ko'rdik. Avvalambor assalomu alaykum hammalarga va asosan tabriklab qo'ymoqchiman vatanimizdan 30 yilligi bilan. Ilohim ko'z tegmasin, har doim hamisha shunaqa o'ynab kulib xursand bo'lib vatanimiz yarqirab dunyoga tanilib boraversin. Tabriklayman hammalarni. Rahmat. Sizlarga ham muborak bo'lsin. Bu 30 yil, mana shu 30 yil, mana shu navqiron yoshingizgacha nimalarga erishdingiz, nimalarga erisha olmadim deb hisoblaysiz? O'zi inson umrining shu 30 yili nimalarga sarflanishi kerak deb hisoblaysiz? Endi yaqinroq ishlaymiz mikrofonni. Inson zotiga berilgan umr juda katta ne'matdir. Xudoning bergan ne'matni yaxshi narsaga sarflash kerak deb hamma joyda bilasiz. Mana shu O'zbekistonimiz 30 yildan beri kuchayotganini ko'rib, biz ham shu kuchli vatanimizga ozgina bo'lsa ham ruhiyat bo'lsin deb 30 yil davomida mana Xudoga shukr ancha mehnat qilib, katta-katta turnirlarga borib, vatanimizni, elga, yurtimizni, dunyoga tanitib kelganmiz. Mana har xil musobaqalar, dunyo miqyosida misol chiqyapmiz.
harakat qilamizki, bundan buyog'iga ham har yanada kuchayib, yanada kattaroq musobaqalarda, yanada kattaroq turnirlarda O'zbekistonni dunyoga tanishga harakat qilamiz hozirgi paytda. Bardavom bo'lsin deymiz. Va biz qatori teletomoshabinlarimiz ham hozir ikkilanib turishgan bo'lsa kerak. Qay biringiz Hasan, qay biringiz Husan? Yo, bu ko'p savol beriladigan savollardan biri. Men Hasanman, ukam Husan. Qanday ajratishadi sizlar? Hollaridan ajratishga. To'g'ri, farqlashsa ko'p farqlash yo'q. Asosan men jiddiroq yuraman, ko'proq kulib yuradi. Ko'p tanishlarim shundan ajratishadi. Qaysi biri yaxshi deb o'ylaysiz? Jiddilik yoki tabassum? Odatda tabassumdagilar ko'proq yaxshi natijaga erishadi deyishadi. Yo'q, endi har narsadan o'zining me'yori bor, kerakli joyi bor. Bir-biringizni to'ldirib turasiz. Albatta, albatta. Shunisi bilan Hasan Husomizni aytganmiz. Bilasizmi, Hasan, mana bosib o'tiladigan yo'llar davomida bir necha to'siqlarga duch keladi odam. Qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar. Aynan sizning sohangizdagi qiyinchiliklar nimalardan iborat bo'lgan va siz ularni qanday yengib o'tgansiz? Albatta, qiyinchiliksiz hech qaysi ish bo'lmaydi. Har doim qiyinchilik bo'ladi. Yengib o'tish endi juda ham qiyin bo'lgan demayman. Insonning o'zining harakati bo'lsa, vatan tuyg'usi kuchli bo'lsa, oldinga intilishi bo'lsa, har qanday qiyinchilik ham daj unga foydaga ishlaydi, foydaga ishlaydi. Aytadiki, yerga ursang osmonga ketadi. Yerga ursang osmonga ketadi, chunki avvalambor odamda vatan tuyg'usi bo'lishi kerak. Mana qiyinchiliklardan qanaqa kelsa, sportda qo'limiz masalan singan bo'lgan vaqt bor, qoshlarimiz yirtilgan, burun singan. Ota-onangizga qiyin? Yo, ular endi ular ham aytamanku, ular ham to'g'ri motivatsiya berib, to'g'ri yo'naltirishgan hayot erkak kishisan ertaga. Lekin ba'zi ota-onalar aynan mana shu sportning qiyin turlariga farzandlarini berishmaydi, chunki chidolmayman. Ertaga bizda xuddi shuni teskarisi bo'lgan. Ertaga vatan himoyachisi bo'lasan, ertaga vataningni himoya qilasan, oilangni himoya qilasan degan maqsadda avvalambor odam keyin oyimlar o'sha sportga berib, ertaga himoyachi bo'lgan oilangni, vataningni avvalambor himoya qilgan deb berishgan. Oyim ham masalan burnimiz sinib qoshimiz yorilib kelsa ham voy bolam kuyunishi, yaxshi keldingmi, yutdingmi, yutdim, o'ti mana och damladim, bayram qilamiz deb bo'ldi, o'ylama. Bitib ketadi degani. Onamlarni yoshligimdan, yoshligimizdan bitta gaplari yuratdi. Misol uchun o'timiz og'rib keldi. Qo'limiz travma, burnimiz travma, akam aytgandek shunaqa turib kelsa onam aytardilar. Haligacha aytardilar. Og'riyapti mana bu kelsa, bolam, o'ylama, hayotda bundan battari ham bo'lishi mumkin edi. Sen shunga tayyor turishing kerak. Hayot deb qo'yibdi uni. Har doim tayyor turish kerak. Yo'q, o'zi birorta musobaqada erishgan natijalarda ota-onani ham ahamiyatini. Albatta, birorta musobaqada yutqizib qo'ysak, onam kelib, voy bolam bechara nima bo'ldi emas, yutqizib qo'ydingmi? Yaxshi urushmagansan, o'zingda de harakat qilish kerak edi, bolam yutarding deb shu darajaga olib chiqildi deb o'ylaymanda. Lekin o'sha bir xil ba'zi ota-onalar to'g'ri, bola jon achiydi, o'zimiz ham farzandlarni bu jonimiz achiydi, lekin jon achib voy bolam deb unda ham me'yor bo'lish kerak demoqchisiz. O'sha narsaga bermaganlarida biz hozir sportchi yoki jahon chempioni bo'lmasdik. Biz bu darajaga yetisha olmasdik degan fikr aytmoqchi bo'lmayman, deyman. O'sha ona gazlaganlar deydi. Va yana bir jihat ham bor, ta'kidlab o'tish kerak. Ba'zi ota-onalarda o'sha me'yordan ortish, ya'ni o'sha g'amxo'rlikning ortib ketishi boladagi ma'lum bir iqtidorni so'ndirib ham qo'yishi mumkin. Qaysidir ma'noda. Statistika bo'yicha xuddi shunday, Rustambek. Aynan o'sha ortiqcha g'amxo'rlik qilgan ota-onalarning farzandlari hayotda o'z mustaqil fikriga ega bo'lmaydigan insonlar bo'lishar ekan. Menimcha hamma narsaning me'yori bo'lgan. Albatta, yutuqlar bardavom bo'lsin deymiz. Hali dastur davomida yana bu mavzuga, aynan sizning masalangizga qaytamiz va biz ayni fursat navbatdagi suhbatdoshlarimiz bilan mavzuni davom ettirmoqchimiz. Albatta, nafaqat sportda, balki bugun o'sha fan sohasida ham 30 yosh bo'lishiga qaramasdan o'sha havas qilarlik darajada yutuqlarga erishgan tengdoshimiz borlar bugun studiyamizda. Bugun o'sha doktor dissertatsiyasini yoqlaganlar. Demak, Yusupov Jaloliddin, O'zbekiston Milliy universiteti dotsenti, falsafa fanlari bo'yicha falsafa doktori. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz studiyamizga, xush ko'rdik. Xo'sh, sizda qanday kechdi bu bosib o'tilgan yo'llar? Assalomu alaykum. Avvalambor yurtdoshlarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Mana mustaqilligimiz 30 yillik bayram shodiyonali ko'taringi kayfiyatda bo'lyapti. Mana hozir vaqtda o'zida ham mana tengdoshlarimizni erishgan yutuqlarini ko'rib yanada ruhlanib ketyapmizki, chunki mehnat qilsa odam ma'lum bir natijalarga erishadi. Va shundan kelib chiqib ham biz ham sport sohasida bo'lmasa ham fan ta'lim sohasida o'zimiz natijalarimiz bilan harakat qilib kelmoqdamiz va
29 yoshimizda biz falsafa fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini oldik va hozir kunga kelib ham shogirdlar bilan birgalikda faoliyat olib borib, shu ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqdamiz. Va mustaqilligimizni shu 30 yillik bayrami munosabati bilan shu hozirgi kunda shu maxsus qo'llanma ustida ish olib boryapmiz, qo'llanmamiz, shu O'zbekistonning erishilgan yutuqlari va shu bilan birgalikda yoshlarimizni har bir sohada erishgan yutuqlari va shu ma'noda O'zbekiston Milliy universitetidan ham yoshlarning erishgan yutuqlari borasida qo'llanmamizda fikrlar yuritiladi. Jaloliddin, bir jihatni ta'kidlab o'tish kerak, aynan siz tanlagan yo'l birozgina sabrni talab qiladi. Ko'pgina yoshlar uchun bu jarayon juda ham zerikarli tuyulishi mumkin. Aynan mana shu fikrni yengib o'tishda, uni o'zgartirishda zerikarli emas, haqiqiy kerakli bo'lgan yo'l ekanligini o'zingiz uchun isbotlashingizda sizga qanday kuch kerak bo'ldi? Avvalambor bu kuchni aynan shu savolingizdagi o'zingizga bo'lgan kuchni aynan chiqarib berish uchun avvalambor inson o'zidagi bo'lgan ishonchni uyg'ota olishi kerak. Ya'ni bor mavjud narsani va shu yerdagi o'zgalardan bo'lgan ishonchni ham oqlay olishi kerak. Mana har bir inson ma'lum bir pog'onaga yetish uchun avvalambor ota-onasi unga to'g'ri yo'lni ko'rsata oladi va keyingi navbatda ustozlar. Aynan shu ustozlar ishongan narsani ishonchni oqlash ham bu katta natijalarga erishtirib boradi. Sohaga qiziqish nimadan boshlangan o'zi sizda? Sohaga qiziqish endi oilamizda o'zi otamiz xalq ta'limi oluvchisi bo'lgan, maktab faoliyatida olib borgan va shu bilan birga ilm muhitida katta bo'lgan. Ilm muhitida katta bo'lganmiz va o'zimiz akamizdan ham ilm fan yutuqlarida natijalarga erishganligi uchun shuni ketidan davom ettirish uchun birgalikda faoliyatni olib borganmiz hamisha. Avvalambor eng asosiysi odam o'ziga ishonishi kerak va shu ishonchga qarab yuqori natijaga erishish uchun harakat qilish kerak deb o'ylaymiz. Menimcha bu kabi yutuqlarga erishilgan insonlar uchun, erishgan insonlar uchun aynan bu daraja hali debocha. Rustambek, ishonavering. Va mana shu yerda yana bir bizning tengdoshimiz borlar, ko'ksida shoda medallari bilan bugun studiyamizga kelganlar. Keling, yaxshisi o'zlari bu medallar nimaning sharofati bilan ekanligini izohlab bersinlar. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush keldingiz. Ko'rsatuv ijodkorlari, aziz yurtdoshlar, avvalambor sizlarni eng ulug' eng aziz bayram bilan muborakbod etaman. Ilohim shu 30 emas 100 yillikni ham birga nishonlab shunaqa ko'rsatuvlarda suhbatlashamiz. Studiyaga kelishimizni tasavvur qiling-a, Rustambek, 100 yillikda. Efir olib borish nasib etsin. Hozir aytib o'tildi, qiyin soha, mashaqqatli, sabrli soha deb. Haqiqatda ilm qilish bu igna bilan quduq qazishdek gap. Ilmda ba'zida natija o'xshamay qoladi. Odamlarning munosabati sizga ishonmasligini ham ba'zida ko'rib qolasiz. Bu paytda odam o'zini ichki motivatsiyasini, ichki ishonchini yo'qotib qo'ymasi kerak. Shu motivatsiyani qayerdan oladi odam? Birinchi navbatda tarixsiz kelajak yo'q deymiz-ku, tarix bilan yaxshi tanish bo'lish kerak. Mana ne buyuk olimlar kerak bo'lsa jinniga ham, ahmoqqa ham chiqarilgan to'g'risi vaqtida-da. O'shalarning hayotini o'rganib chiqsangiz, oldinga intilishga bitta sabab bo'ladi. Ikkinchidan, ota-ona har doim ishonib turish kerak, ota-ona. Undan tashqari ustozlar, aytib o'tilganda ustozlar ishonish kerak. Ustozlar o'zining hayotini aytib beradi, masalan, men ham qila olmay yurganman, boshqa. Oddiy mana men o'zim fan olimpiadalarida ko'proq qatnashganman. Hozir ayniqsa sizning sohangiz oson emas, matematika juda ham qiyin sohalardan, ayniqsa. Va biz do'stimiz bilan bir necha ko'rsatuvlarda suhbat olib borganmiz va ayni fursat yutuqlarni yana ham ortib borganligini men his qilyapman. Bu albatta quvonarli. Albatta, prezidentimizning avtomobil sovg'alarini ham qo'lga kiritganlar. Keling, yoshlarga dalda bo'ladigan mana shu jihatlardan gapirib o'taylik. Nimalarni qo'lga kiritdingiz bosib o'tilgan yillar davomida? Endi respublika miqyosidagi olimpiadalardan tashqari ko'plab xalqaro olimpiadalarda g'olib bo'lganman. Oltin, kumush, bronza medallar. Ishonasizmi, shu bundan 3-4 yil oldin yurtimizda olimpiada, fan olimpiada g'oliblariga hech qanday e'tibor bo'lmagan. Ochiq gapiradigan bo'lsak, maktabda g'olib bo'lsak, direktorimiz telefon qilib, "Bitta nimadir olib kelgin, lineykada o'zingga beraman, yana qaytib olib ketasan" degan gaplar bo'lgan. Haqiqat. Mana o'sha 2019-24 may kuni prezidentimiz bilan uchrashuvda o'sha olimpiadadagi yutuqlarimni, undan tashqari olimpiada tizimidagi kamchiliklarni ularga yechimi bilan gapirib berganda prezidentimiz qo'llab-quvvatlab,
o'zlarining tavsiyasi bilan xalq ta'limi vazirligida ish boshlaganman. Undan tashqari avtomobil sovg'a qilganlar. Bu birgina meni misolimda ilm fanga, xususan shu fan olimpiadalarga qiziquvchi yoshlarga katta motivatsiya bo'ldi. Shundagi olimpiadaga qiziqadigan yoshlar haddan ziyod ko'payib ketdi. To'g'risi. Shuning uchun bugun o'quvchilaringiz ham hatto xalqaro olimpiadalarda g'olib bo'ldi. Ulardan biri masalan shu yerda studiyada ham o'tiribdi. Maftunaxon. Umumiyanda men ota-onalar oldin 10-11 sinf paytida olimpiadaga qiziqib qolib olib kelishardi o'qitib bering deb. Hozir 1 sinf paytidan nima kitob o'qiylik, nima kitob tavsiya qilish deyishni boshlayapti. Bu ham shu yurtimizda ilmni ham qadri o'sayotganligi. Mana prezident maktablari ochilganligi, ota-onalar 1 sinfidan o'g'lini qo'shimcha o'qityapti. Oldin faqat abituriyent vaqtida o'qitardi. Faqat bu ilm faqatgina o'qishga kirib olish uchun kerak bo'ladi deb hisoblashardi-da avval. Shunaqa. Endi hozir o'sha 1 sinfidan ilmni muhtida katta bo'lgan bola ilmni tushunib har doim ilm bilan yuradi va faqatgina ilm yurtimizni rivojlantira oladi. Mana hozir fan olimpiada g'oliblari mana bu yil yaqinda taqdirladik 122,5 million so'm pul bilan taqdirlandi. Mana misol uchun undan tashqari butun umrlik 150% ustamaga ega bo'ladi. Masalan 2 million maosh beradigan joyga ishga kirsa 5 million maosh oladi butun umr. Masalan. Mana imkoniyat. Ya'ni olimpiada g'olib bo'lguncha 3-4 yil qattiq mehnat qilish butun umr boshqalardan yaxshiroq yashashga olib keladi. Shuni o'zi hozirgi kunda nima desam ekan, oldin motivatsiyani biz o'zimiz izlab topardik, hozir prezidentimizning qarorlari, islohotlari bilan motivatsiya keragidan ortiqcha bor. O'sha faqat shu qarorlar bilan tanish bo'lib yutuqqa erishgan yoshlar o'rnak bo'lsa, shuni o'zi motivatsiya yoshlarga. Yutuqlar bardavom bo'lsin, Umidaxon, shu jihatda shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Bolaligimda mana hozir yosh olimlarimizni ko'rib yodimga tushdi. Katta bo'lsang kim bo'lasan degan savolga olim bo'laman deb javob berardim. Buni qarangki, olimlikni qaysi ma'noda odam bo'lgin deyishadi kinolarda. Kasb deb baholar ekanman. Aslida bu daraja ekanligini katta bo'lib ulg'ayib tushunib yetdim va bugungi kunda qarashlar o'zgardi. Albatta, olim yoshlarimiz ko'payaversin. Sizlar bilan albatta faxrlanamiz va do'stim, sizga tashakkur bildiramiz. Keling, Maftunaxonga yuzlanaylik. Ta'kidlab o'tilganidek, demak, yosh izlanuvchi yoshlarimizdan jarayonlar haqida fikr almashamiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush ko'rdik. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Erishilgan natijalar haqida. Avvalambor barcha yurtdoshlarimizni mustaqilligimiz eng aziz va ulug' bayramimiz bo'lgan Mustaqillik bayrami bilan tabriklab qolaman. Mana shu studiyada o'tirgan ekamiz, ustozlarim bilan birgalikda o'tiribmiz. Biz ham mana shu matematika sohasida yurtimizning ravnaqiga hissa qo'shishga harakat qilyapmiz. Nima uchun eng qiyin bo'lgan fanni tanladingiz? Chunki bolaligimdan qiziqqanman shu sohaga, ustozim qiziqtirgan va ko'pgina fan olimpiadalarida qatnashganmiz. Mana shu matematikaning qiziqligi, go'zalligi, uning aniqligi o'ziga jalb qilgan. Va mana shu sohada qiziqib ichiga sho'ng'ib ketganmiz va mana ba'zilarda shunday jihat bo'ladi. Ya'ni aniq fanlarga qiziqqan yoshlarda ijtimoiy fanlar uchun qiziqish birozgina sustroq va aksincha ijtimoiy fanlarga qiziqqan yoshlarda aniq fanlar uchun qiziqish va moyillik kamroq bo'ladi. Sizda bu jihatlar seziladimi? Birozgina ijtimoiy fanlarda o'xshayman, to'g'risini aytsam. Lekin aniq fanlarda matematikaga aloqador bo'lgan fanlarda anchagina yaxshiman. Bu nimalarga bog'liq deb o'ylaysiz? Matematika avvalambor aniq fikrlashni talab qiladi. Ya'ni hamma narsani biz isbot bilan qabul qilamiz. Matematiklar hech qachon isbotsiz narsaga ishonmaydi. Buni hayotda ham ta'siri bor-a? Buni juda ham hayotda ta'siri bor. Realizm ularda yaqinroq bo'ladi. Reallikni sevasiz, to'g'rimi? Shunday. Ertaga turmush o'rtoqlarini tanlash jarayonida ham hisob kitoblarga ko'ra hammasini amalga oshirsalar kerak. Yaxshida. Albatta yaxshi. Bu afzal jihatlari juda ham ko'p, Maftuna, to'g'rimi? Shunday, to'g'ri. Oldindagi yutuqlar bardavom bo'lsin. Ustozingizdan ham o'zib keting. Sizga mana shunday yaxshi niyat qilamiz. Aytishadi-yu, ustozdan o'tmagan shogird shogird emas. Ko'ramiz hali. Bardavom bo'lsin. Oramizda tengdoshlarimiz orasida bugun yana ustozlik maqomiga ega bo'lgan Moliya institutida bugun ko'pgina ishlarni amalga oshirayotgan tengdoshimiz borlar. Sanjar aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, studiyamizda xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Barcha yurtdoshlarimiz ushlar qatori sizlardan mustaqilligimizning 30 yilligi bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Ko'ngildan nimalar kechyapti bugun? Juda ham katta bir nima deydi, hayajon bor.
Keling, mana shu yoshlar to'g'risida gapiradigan bo'lsam, bugungi kun yoshlari yangicha fikrlaydigan, o'z kelajagini jamiyatda demokratik qadriyatlarni mustahkamlash bilan, mamlakat kelajagini esa jahon hamjamiyati integratsiyalashuvi bilan bog'liq holda ko'radigan yangi avlod vakillari desam mubolag'a bo'lmaydi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tub keng islohotlarda yoshlarda daxldorlik hissini uyg'otishgan masalalar bugungi kunda mamlakatimiz ijtimoiy iqtisodiy siyosatining asosiy ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylanmoqda. Mustaqillik davrining tengdoshlari sifatida men bir narsani ayta olishim mumkinki, o'tgan mana shu davr men uchun keng imkoniyatlar eshigini ochib berdi. Shu o'rinda hozir bu yoqda ilm peshvolari o'tiribdi, juda ham ko'p o'zining yutuqlari bilan hozir faxrlanib aytib beryapti. Shular qator men ham bemalol ayta olishim mumkin. Albatta. Men respublika fan olimpiadalarida ishtirok etganman, bir necha bor ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinlarni qo'lga kiritganmiz xalqaro. Bizlar iqtisodiy soha bo'yicha management marketing fanlaridan chiqqanmiz. Xalqaro loyihalarda O'zbekiston yoshlar nomidan ishtirok etib, qator yutuqlarga erishganmiz. Xalqaro tanlovlarda ham. Xalqaro tanlovlarda ishtirok etganmiz. Shular qatori Toshkent moliya instituti talabasi bo'lib o'qib yurgan kezlarimda akademik Murod Sharif Xajayev nomidagi stipendiya bordi. Shuni nima deydi, sohibi bo'lganmiz. Bu erishgan yutuqlarimiz hech biri shunchaki qolib ketmadi. Bularda albatta yakuni deganimiz yakun emas, bularda har birini davomi deylik, davomi sifatida yurtboshimiz bizlarga, men bu narsani albatta faxr bilan ayta olaman, uy berdi. Toshkent shahrida mana shu erishgan yutuqlarim hammasi respublika fan olimpiadalarida xalqaro yoshlar bilan ijtimoiy siyosiy ular bilan bevosita olib borgan xatti-harakatlarimiz rag'bat sifatida yurtboshimiz tomonidan mana shuni uylarda berilishi biz yoshlar uchun yanada harakat bo'ldi bu. Deylik, misol uchun biz bemalol ertaga qo'rqmasdan har qanday harakatimizni albatta oxiri ana endi mashina olganlar uy olishga harakat qilishadi. Ana haqiqiy motivatsiya. Shunaqa mashina olganlar uy uchun, bizlarga shu yurtboshimiz tomonidan uy berildi, bu bizlar uchun juda ham bir katta yutuq. Rahmat. Albatta, bu yutuqlar bardavom bo'lsin. Va ta'kidlab o'tish kerak, Sanjarbek 30 yoshlarida shunchaki o'qituvchi emas, katta o'qituvchi nomiga sazovor bo'ldilar. Demakki, agarda inson harakat qilsa, bu yoshga bog'liq masala emas. Ya'ni sizning harakatingiz bardavom bo'lsa, kasbingizni sevsangiz va unda yutuqlarga erishni chin ko'ngildan istasangiz, albatta erishasiz. Albatta, aytishadi-ku, aql yoshda emas, boshda. Shunday ekan, harakatda bo'lamiz va shu o'rinda yurtimizdagi turli tanlovlar orasida qizlar uchun orzu bo'lgan bir tanlov bor. Bu ham bo'lsa, Zulfiya mukofoti, to'g'rimi? Menimcha, barcha qizlarimiz bu mukofotni orzu qilishadi. Mana shu mukofotni nafaqat orzu qilgan, balki unga erishgan va unga munosib bo'lgan qizlarimiz bugun studiyamizda. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush ko'rdik. Bayram muborak bo'lsin. Barchangizni respublikamiz mustaqilligining 30 yillik shodiyonasi bilan oilam va o'zim nomidan muborakbod etaman. Tashakkur. Gulbonu Kuvatovaman. O'zbekiston Milliy universitetida tahsil olaman. Maftuna ham Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori, ayrim sabablarga ko'ra medal qolib ketgan lekin. Biz Maftuna aniq fanlar bo'lsa, men ijtimoiy fanlar sohasida o'qiyman, psixologiya sohasida. Mukofotni qaysi yo'nalish bo'yicha olgansiz? Jamoatchilik yo'nalishi bo'yicha olganman. Jamoatchilik. Oxirgi 4-5 yillarda juda ham katta islohotlar bo'lmoqda. Shuni mevasi sifatida 2019-yilda jamoatchilik yo'nalishi bo'yicha sovrindor bo'ldim. Va jamoatchilik yo'nalishida bo'lsangiz, siz targ'ibotchisiz. Qanday ishlarni amalga oshirgansiz? Hozirgi kunda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi Yoshlar parlamenti a'zosiman. Shuningdek, Navoiy viloyati Konimex tumanidagi lider yoshlar markazi rahbariman. Ayni damda viloyatimizdagi eng yosh NNT rahbari sifatida faoliyat yuritayapman. Lider yoshlar qanaqa bo'lishi kerak? Har tomonlama o'zini ko'rsata oladigan, yoshlarga motivatsiya bera oladigan. Umuman o'z ortidan yoshlarni ergashtira oladigan insonni men lider deb tasavvur qila olaman. Ularni tarbiyalash qanday kechadi? Ya'ni mana shu jihatni, mana shu fazilatni ularda shakllantirish masalasi. Ayni damda aytib o'tishni joiz deb bilmoqchiman. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi NNTlarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondidan yaqindagina 40 million so'm grant sohibi bo'ldik.
nodavlat notijorat tashkilotimiz. Biz ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlar daftari temir daftardagi ishsiz yoshlarni social media marketing, IT sohasi, kompyuter savodxonligi sohalariga o'qitish bo'yicha hozirgi kunda ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Bu ham o'sha faollikdan orqada qolgan deymizmi, qandaydir ma'noda o'sha yoshlarni bir joyga to'plab, ularga bilim, malaka berib, sertifikat berib, o'z kasbini egallashiga ko'maklashmoqchi. Bu ham bir ma'noda ularni ruhlantirish ham kasbga yo'naltirishni bitta belgisi, to'g'rimi? Albatta. Chunki ba'zi insonlar bor, o'zida yuksak iste'dodlar mujassam bo'ladi-da, lekin uni yuzaga chiqara olmaydi. Mana shu masalada, mana shu jarayonda qanday yo'l tutish kerak ularga nisbatan? Avvalambor faoliyatim haqida ozgina to'xtalib o'tmoqchi edim. Bizda tayyor ro'yxat bor. Endi o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarning ro'yxati. Biz ularni ro'yxat asosida olib o'qitib, trenerlarni jalb qilmoqchimiz. O'zim psixologman, psixologga muhtojligim yo'q. Kompyuter savodxonligi bo'yicha ham muammo yo'q deb bilaman, ya'ni o'sha 10 kun mobaynida Navoiy viloyatining eng olis hududlari, Qonimex tumanining eng olis hududlari Qozog'iston Respublikasi bilan chegara hududlariga borib o'qitishni reja qilganmiz. Bunda yoshlarni ruhlantirishda birinchi o'zimdan boshlayman har doim. Men ham oddiy oilada katta bo'lganman va mana shunday poytaxtga kelib o'qishimgacha sababchi bo'lgan turli xil omillar, ustozlarim, o'qituvchilarim, turli xil omillarni ularga misol qilib ko'rsataman. Ozgina bo'lsa ham ularda motivatsiya tug'iladi va hozirgi kunda o'zimning guruhim. Harakat qilgan har qanday inson natijaga erisha olishini sifatlaysiz avval. Albatta. Yutuqlar bardavom bo'lsin. Sizning ortingizdan ergashgan lider yoshlarimizning soni ortib boraversin. Keling, liderlikning qaysidir uchqullarini namoyish etgan bugun yoshlar orasidan ajralib studiyamizga mehmon sifatida tashrif buyurgan yoshlarimizga yuzlanaylik. Bu ham qaysidir ma'noda liderlikning belgisi, to'g'rimi? Albatta, men yigitlarimizga yuzlanmoqchiman. Hozirgi kunda mana ko'rishimiz mumkin. Qizlarimiz bilan yigitlarimizni ajratib bo'lmayapti. Albatta, ularning yutuqlari tobora ko'paygandan ko'payib bormoqda. Har qanday sohada qizlarimiz ham, yigitlarimiz ham peshqadam. Marhamat, qaysi sohalarda qanday natijalarga erishganligingiz to'g'risida bugun O'zbekistonga jar solishingiz mumkin. Avvalambor, assalomu alaykum va butun yurtdoshlarimizni mustaqilligimizning eng ulug', eng aziz bayramimiz mustaqilligimizning 30 yilligi bilan butun yurtdoshlarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizga ham muborak bo'lsin. Rahmat. Men o'zim 6 yil davomida O'zbekiston Milliy universitetida tahsil olganman, tarix fakultetida. Soham ijtimoiy gumanitar soha bo'lganligi uchun xalqaro miqyosdagi yutuqlarga erishmagan bo'lsam-da, ammo respublika miqyosidagi tadbirlarda, tanlovlarda natija ko'rsatishga harakat qilganman. Oliy ta'lim muassasasida tahsil oladigan juda ko'pchilik o'quvchilar biladiki, tafakkur sinovlari degan respublika ko'rik tanlovi bor. Ana o'sha respublika ko'rik tanlovida 2 marotaba qatnashib, O'zbekiston Milliy universiteti 2 marotaba ketma-ket 1 o'rinni qo'lga kiritgan. Shulardan bittasida gruppa sardor sifatida, ya'ni jamoa sardor sifatida men ham jamoaga birinchilikni qo'lga kiritishga yordam berganman va bundan tashqari barchamizning xabarimiz bor, 2017-yilda kitobxonlik sohasida respublikamizda tub burilish bo'lgan yil bo'ldi. Chunki 2017-yilda prezidentimizning kitob mahsulotlarini chop etish va kitob targ'ibotini alohida pog'onaga ko'tarish bo'yicha prezidentimizning qarorlari chiqdi va shundan ilhomlanib O'zbekiston Milliy universitetida kitobxon talaba ko'rik tanlovi tashkil etildi va shu kitobxon talaba ko'rik tanlovining targ'ibotchi kitobxon yo'nalishi bo'yicha Milliy universitetda 1 o'rinni qo'lga kiritdim va keyin bu Milliy universitetdan boshlangan mana shu tanlov butun respublika miqyosiga yoyildi va butun respublika miqyosida yosh kitobxon talaba nomli ko'rik tanlov bo'ldi va O'zbekiston Milliy universiteti menga ishonib, o'zini talaba sifatida meni o'sha ko'rik tanlovga nomzodimni berdi va unda ham 1 respublika miqyosida kitobxon talaba yo'nalishi bo'yicha 1 o'rinni
Qo'lga kiritdim. Bu ham o'sha O'zbekiston Milliy universitetini menga bildirgan ishonchini oqlashga harakat qilganligimdan deb bilaman. Bundan tashqari o'zim erisha olmagan ba'zi yutuqlar bor. Misol uchun O'zbekiston Respublikasi prezident grant prezident stipendiyasiga harakat qilganman, lekin omad yetishmaganligi sababli o'zim ololmay qoldim. Omad yetishmaganligi sababli, chunki ko'p nimalarga javob bera olardim. Faqat omad yetishmadi ozgina va shu o'zim erisha olmagan yutuqlarga endi o'quvchilarim erishsin deb hozirgi kunda o'quvchilar tayyorlayman va bu yildan boshlab mana natija ko'rina boshladi. O'zim tayyorlagan o'quvchim bu yil prezident grantini qo'lga kiritdi. Bu kitobxon yigit kim ekan deya hozir savol bilan ekran ortida turgan muxlislarimizga o'zingizni ham bir tanishtirib qo'ying. Men Shirinboyev Xayrulla, O'zbekiston Milliy universiteti magistranti. Xayrulla, mana yuqorida kitobxonlik haqida gap bordi. Ba'zi bir yoshlarda shunday jihat borki, o'zi xohlagan taqdirda ham o'zida kitobxonlikni shakllantirishga qiynaladi. Ya'ni birozgina kitob o'qigandan keyin zerikish tuyadi, yig'ishtirib qo'yadi, boshqa ishlar bilan chalg'iydi. Umuman kitobga muhabbatni qanday shakllantirish mumkin? Kitobga muhabbat avvalambor oiladan shakllantirilishi kerak. Bu maktab yoshidan emas yoki bo'lmasa maktabni bitirgandan keyin emas, balki bog'cha yoshidan boshlab kitobga muhabbat singdirilishi kerak. Va kitobga muhabbatning singdirilishida hal qiluvchi rolni albatta oila o'ynaydi. Oilada ota bilan ona o'zini farzandiga kitobga mehrni singdira olsa, undan keyin u o'quvchini kitob o'qishdan to'xtatib bo'lmaydi. Va omad masalasiga ham to'xtalib o'taylik, bu nimalar bilan bog'liq? O'sha yetishmay qolgan omad. Omad masalasi nima bilan bog'liq? Bu o'sha aynan men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsak, prezident stipendiyasiga hujjat topshirganimda qaysi sohada omad yetishmadi? Menda xalqaro miqyosda men o'ylashim bo'yicha, chunki bizaga javoblari nima uchun aynan qolib ketganligimiz aytilmagan, men o'ylashim bo'yicha xalqaro miqyosda chiqqan maqolalarim soni sal kamroq bo'lgan. Chunki bu omad bilan bog'liqmi? Xalqaro tanlovlar g'oliblari bu yerda sizdan o'tib ketishdi. Xuddi shunday. Lekin bu yo'lda siz to'xtab qolmang, ularga ko'rsatib qo'yasiz hali. Harakatlar bardavom bo'lsin. Biz suhbatimizni birozdan so'ng davom ettiramiz. Hozir esa qisqa fursatli reklama e'tiborimiz markazida. Siz yiroqlashmang. Aziz til tomoshabinlar, siz gap chiqdi talk show'sini tomosha qilyapsiz. Jonli, to'g'ridan to'g'ri ekan, efir ekanligini inobatga olgan holda siz ham fikr va mulohazalaringizni Telegram tarmog'i orqali bizga taqdim etish imkoniyatiga egasiz. Bugun studiyamizda mana bu yoshlar o'z sohalarida bir nechta yutuqlarga erishgan, xalqaro miqyosdagi o'sha tan olingan yoshlar desak mubolag'a bo'lmaydi. Demak, biz suhbatni davom ettiramiz. Reklamadan so'ng gapiraman, chunki gaplarim ko'p. Jafarbek studiyamizda ishtirok etyaptilar. Bugun ular ham o'z sohalarida anchagina yutuqlarni qo'lga kiritganlar. Marhamat. Jafarbek, keling, dastlab to'liq tanishib olamiz. Assalomu alaykum avvalo. Barcha yurtdoshlarimizni mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonasi bilan chin qalbdan tabriklayman. Mening ismim Jafarxon Isaxonov. Hozirda Milliy universitetida magistratura bosqichida tahsil olaman. Ikkinchi bosqichga o'tdim. Shu vaqtga qadar o'sha ta'lim sohasida, demak, ustozlarimiz izidan ketgan holatda ko'plab o'sha 30 dan ziyod ilmiy o'zimning ilmiy maqolalarim chop etganman xalqaro va respublika darajasida. Bundan tashqari xalqaro maydonlarda o'sha ilmiy konferensiyalar va xalqaro tanlovlarda ishtirokchisi bo'lganman va ko'plab o'sha diplom va sertifikatlarga sovrindor bo'lganmiz. Bundan tashqari 2019-yilda respublikamizda talabalar orasida eng yaxshi tanlovlardan biri bo'lgan Navoiy davlat stipendiyasi sovrindori bo'lganman. Bundan tashqari 2019-yilda respublika miqyosida ilmiy tadqiqotlar tanlovi stipendiyasi ham bo'lganman. Hozirda Milliy universitetning magistratura bosqichida tahsil olaman. O'qishim davomida o'sha project menejerlik bilan shug'ullanaman, ya'ni loyihalar tuzamiz, o'zimiz jamoamiz bor, IT jamoamiz. Hozirda 2 yildan beri shu IT umuman ta'lim sohasini o'sha onlayn formatga ko'chirish bilan shug'ullanmoqdamiz o'zimizning jamoamiz bilan. 20 ga yaqin jamoa a'zolarimiz bor, katta platforma ustida ishlamoqdamiz. Ta'lim platformamizda hozirga qadar 500 mingga yaqin yoshlarimiz foydalanishgan va ro'yxatdan o'tishgan. Bundan tashqari o'sha ta'lim loyihamizda bitta maqsad ko'zlaganmiz.
Ya'ni o'sha xalq yoshlarga ilm olishda rag'bat sifatida o'zimiz va homiylar hamkorligida turli ta'lim grantlari va o'zimiz nomimizdan turli olimpiada tanlovlari o'tkazish rejalashtirilgan va bu tanlovlarni o'tkazishni boshlaganmiz. Yaqinda bizga qiymati umumiy sovrin jamg'armasi 50 million so'm bo'lgan Edon ta'lim grantini e'lon qildik respublika bo'ylab va bu grant tanlovida 50 ming atrofida bu yoshlar xo'sh qamrab oldik va ishtirok etishdi. Hozirda ikkinchi bosqich jarayonidamiz. Ushbu tanlovni bundan tashqari yana biz oldimizga 5 yillik reja qo'yganmiz. 5 yillik rejada o'sha Registon ta'lim markazi bilan hamkorlikda qiymati 5 milliard so'mga teng bo'lgan ta'lim grantini e'lon qilganmiz va bu grantni hozir boshlang'ich darajada ishlarni boshlaganmiz. Bundan tashqari o'sha jamoamiz bilan birgalikda xalqaro ta'lim maydonida bo'layotgan o'sha o'zgarishlar, ta'lim grantlari, stipendiyalar o'sha scholarship deyiladi, stipendiya tanlovlari va umuman olganda xalqaro ta'lim maydonida bo'layotgan barcha o'zgarishlarni o'zbek o'sha o'zbek yoshlariga mos keladiganlar, mos keladigan tanlovlarda sharhlarini yoritib bormoqdamiz. Bu loyihamizda hozirda 5 ta jamoa a'zolari bor. 5 ta jamoa a'zolari ham 5 ta davlatda o'qishadi, ya'ni Germaniya, Italiya, Rossiya va boshqa davlatlarning top universitetlarida tahsil olishadi. Bizlarda eng asosiy maqsadimiz shu ta'lim sohasida onlayn formatda bir ajoyib ta'lim loyihasini yaratish. Va ustozlarimiz izidan ketmoqdamiz. Xudo xolasa ajoyib natijalarga davomiy bo'lishda harakat qilamiz. Jafarxon, sizga ham omad yetmay qolgan paytlari bo'lganmi? Albatta, omad yetmay qolgan vaqtlar bo'lgan. Men uchun 2-chi kursni bitirgan vaqtim o'sha Navoiy stipendiyasiga harakat qilganman. Balki o'zimni kamchiliklarim, ayblarim ko'p bo'lgandir. 2-chi kursni tamomlagan vaqtim ola olmaganman ushbu stipendiyani. Lekin 3-chi kursni bitirgan vaqtim ushbu stipendiya sovrindori bo'lganman. Xudo xolasa o'sha hozirgi vaqtda o'sha yurtboshimiz tomonidan yoshlarga juda ko'plab imkoniyatlar yaratilmoqda. Magistratura bosqichida, demak, o'sha magistratura bosqichi uchun alohida prezident stipendiyalari bor. Hozirda shu stipendiyaga harakatni boshlaganmiz. Endi bu yog'i omad va to'xtab qolish yo'q. Endi omadni bahona qilish ham yo'q, deng. Ha, albatta. Xudo xolasa endi yetishmay qolmasin. Albatta yetsin omad. Xudo xolasa albatta. O'sha ta'lim sohasida o'sha keyingi yillarda juda ko'plab imkoniyatlar, o'zgarishlar, nima ko'plab tanlovlar uyushtirilmoqda. Xuddi shunday tanlovlar, demak, yoshlarimizga qaysidir mazmunda ta'lim olishiga, ilm olishiga turtki vazifasini bajaradi, motivatsiya bajaradi. Albatta, harakatdan yoshlarimiz hozirgi vaqtda to'xtaydigan davr emas, albatta harakat qiladigan davr hisoblanadi. Xudo xolasa natijalar davom bo'ladi. Yutuqlar bardavom bo'lsin. Biz esa sportchilarimizga qaytmoqchimiz. Demak, Baratovlar bizning navbatdagi suhbatdoshlarimiz. Biroz zerikib qolmadingizmi? Shu yerdamiz, shu yerdamiz. Sportchilar uchun ilmiy sohalar biroz zerikarli tuyulmaydimi? Yo'q, zerikarli tuyulmaydi. Sababiki biz ukam bilan har doim fanga qiziqib kelganmiz. Endi sportda baholar nechchi bo'lgan maktabda? 5, faqat 5 qizil diplomni bitirganmiz. Men o'zim ham yaqinda fizkulturni universitetini, jismoniy tarbiya universitetini bitirdim. Baholarimiz har doim a'lo darajada bo'lgan, 5 bo'lgan. Sport uchun bilim kerak. Ba'zida o'sha o'quvchi yoshlar orasida sportga, o'sha jismoniy harakatlarga moyil bo'lgan insonlar ilmni birozgina chetga yig'ishtirib qo'yishadi. Yo'q, bu xato fikr. Sababiki o'sha zo'r bir yaxshi bir trenerning gap bor. Lamachenkani, Vasiliy Lamachenkani adasi aytgan, sportda kelajak bo'lish uchun intellekt kerak, kalla bo'lish kerak, yaxshi o'qish kerak. Agar yaxshi o'qimasa, maksimum sport ustasi maqomida qoladi va O'zbekiston chempionatida, masalan, respublika chempionatida yo'lga o'ta olmaydi. Agar kallasi yaxshilasa, intellekt kuchli bo'lsa, u katta ringlarda va katta-katta turnirlarda g'alaba qozonadi. Masalan, zarba chog'ida ham intellekt kerak? Albatta, masalan, matematika, fizika hammasiga kerak. Agar o'ylanmasa, o'sha narsani ko'ra bilmasa, ringga chiqqanda o'zini taktikasi, texnikasi, o'zini o'ylab qo'ygan
rejasi bo'lmasa, u chiqqanidan foyda yo'q. Xot kuniga 10 soat trenovkasini qilsin, agar kallasi ishlamasa, o'shani ringda ishlata bila olmasa, u sportchiga to'g'ri undan foyda yo'q. Husan ham nimadir demoqchi menimcha. Men ringga yaqinda mana kuni kecha o'tgan hafta oxirida O'zbekiston Respublikasi chempionati bo'ldi. Kickboxing bo'yicha O'zbekistonimiz 30 yillik mustaqilligi bilan qo'mondan Milliy gvardiya qo'mondan generali nomiga musobaqa bo'ldi. O'shanda ham mana hozir shu gapingizni aytdim, endi kelib chiqib aytmoqchimanki, fanni aloqasi zarba trayektoriyasini ko'ra bilmasa, zarbani qay holatda qachon urishni bilmasa, shuni o'ylamasa, u zarba chiqmaydi. Demak, geometriya kerak sizga. Geometriya, fizika, matematika kerak, aniq narsa kerak. O'lchash kerak. Qayerdan tushursa, qayerga yetib boradi. Siz o'ylaysiz, nimaga raqibni birinchi raund o'rganish kerak deydi. Raqib qanaqa zarba yotgan ko'radi-da, qaysi zarba qanaqa zarba qaytarishni o'ylash kerak. Demak, psixologiya ham kerak. U juda o'zi hamma jahon chempioni, hamma yaxshi sportsmen, u hammasi psixolog bo'ladi. O'rganib oladi, raqibni ko'radi, biladi, u qanaqa sazlanadi, nimani o'ylayapti, ko'ziga qarab o'qiysiz. Hozir ringga chiqishdan oldin mana raqib bilan ringga chiqishdan oldin final oldi. Qarab turibman, nimani o'ylayapti, qanaqa qo'rquvda, qanaqa hayajonda yoki qo'rquv yo'qmi ko'zlariga. Ko'zlariga qarab o'qib olasiz. Ko'zlariga qarab, ya'ni face to face yuz-yuz jarayonda qaraladi, nimani o'ylayapti, o'zini bosib olgan, o'ziga ishonch kuchli raqibni bilasizki, sovuqqon turibdi, u tayyor. Fizik taqatdan, psixdan tayyorligini bilgandan keyin u raqibga nafaqat kuchingizni, aqlni ishlatishni boshlaydi. Bir xil joylari bo'ladi, zarba kuchingizni qanchasi urgansangiz u ko'taradi raqib. U joyda bilasizki ochko hisobni yutish kerak. O'sha yerda ham o'ylash kerak, juda tez o'ylash kerak. Bizani sportda misol uchun o'ylash fanlarda o'ylash sekin o'ylasangiz, sport tez o'ylash kerakda. Chunki har birta sekund, har millisekund bitta hal qilishi mumkin. O'shani o'ylash deganda fanni hozir bilan tengdoshlarim yutug'ini eshitib shunaqa xursand bo'lib, g'ururlanib ketyapmanki, mana biza tengi mustaqillik farzandlari shunaqa jadal rivojlanayotganini ko'rib, yanada kelajakda bo'lgan musobaqalar uchun yanada g'ayratga ega bo'lmoq hozir. Hasan Husanlar, shu o'rinda yana bir savolimiz bor edi. Mana Umidaxon, ko'p holatlarda sezamizki, ma'lum bir natija insonni qaysidir ma'noda pauzaga ham olib kelishi mumkin. Ya'ni shu natija menga yetarli degan holatga ham kelishi mumkin inson. Da, to'g'ri aytasiz Rustamik, hozir aynan erishilgan holatlar ba'zida bizga yetarli bo'ladi-da, shundan keyin birozgina sustlashuv kuzatiladi. Jahon chempioni bo'ldim, endi bu yog'iga aynan shu maqomni saqlab qolishim kerak degan biroz dangasalik yo'qmi? Undan keyingi daraja ham bormi? O'zingizni harakatda davom etishingiz keraksiz. Albatta, bizda birinchi o'rinda moddiy taraf emas, birinchi o'rinda bizda yoshligimizdan vatanni himoya qilish, vatan dunyoga tanishish, dunyo arenalarida O'zbekiston bayrog'ini ko'tarish bo'lgan. Avvalambor har narsa mana bularni ilmiy darajasi, bizani sport darajamiz tarixga borib taqaladi. Bizni bobomiz Amir Temurni birinchi maqsad qo'yganmiz, shu insonga o'xshaylik, shu insonga o'xshagan zavoyi o'sha yaxshi strateg, yaxshi bir jangchi bo'laylik deb niyat qilib, mana yaqinda 30 yilligida Qibray tumanida bayram bo'ldi. O'sha yerda zo'r sahnasi ko'rsatildi. O'shanda ko'zimga yosh keldi. Barlo ustida Amir Temur avlodimiz deyildi, Al-Xorazmiy, Beruniy avlodimiz deyildi. Mana sizlarga biz Amir Temur yo'lidan ketgan bo'lsak, har bir ringga chiqishimiz bizani bir jangimiz, vatanimizni himoya qilishimiz. Bularni fandan chiqqani o'sha Al-Xorazmiy, Abu Rayhon, Beruniylarga o'xshagan ularni bir jangi, vatanni himoyasida. O'shaning uchun men o'ylaymanki, hech qachon bu yo'lda ketayotganda bo'ldi, menga yetadigan narsa yo'q. Xo'p, chempion bo'ldingiz. Endigi harakatlar nima uchun? Endigi harakatlar ko'zlangan. Asosiy ko'zlangan maqsad mana shu yil mana kickboxingga kirganimizdan mana shu yilgacha kutilgan orzuimizga erishdik. Inshaalloh kickboxing sport turi olimpiadaga kiritildi, o'yinlarga kiritildi. 2024-yil xudo xolasa Parijda olimpiada o'yinlari qatnashamiz. Albatta. Mana men degan sportchi borki, olimpiada medalini orzu qiladi. Olimpiada iminoy medali, chunki undan keyin professionalni yo'nalishda ham jahon chempioni bo'lish mumkin, lekin olimpiada u aytganidek sportchilar uchun eng katta yutuq, oliy maqom, chunki hamma olimpiyski chempion bo'lmagan. Bizani orzuimiz bor olimpiada chempioni bo'lish, olimpiadada O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib O'zbekiston gimnini aytirish. Inshaalloh o'shanga hozir harakat ketyapti. O'sha natijaga erishganingizda ham
mana shu studiyamizda diydordashib, mana shu yutuqni nishonlash nasib etsin. Biz esa hozir navbatdagi savol bilan umumiy hamma yoshlarga murojaat qilmoqchimiz. Har qanday insonda hayot yo'lida ma'lum bir mag'lubiyatlar sodir bo'ladi. Yutqazishlar sodir bo'ladi. Kimdir bu jarayondan to'g'ri xulosa chiqaradi, ya'ni men yanada ko'proq ishlashim kerak va uni bosib o'tishim kerak deb hisoblaydi va yana kimdir eh, demak bu menga emas ekan deb shu joyda to'xtashi mumkin. Umuman, mag'lubiyatlar paytida inson qanday harakatlar bilan band bo'lish kerak? Hozir javoblik bilan Hasan tayyor. Xuddi shu narsa, xuddi siz aytgan narsa 2 oy oldin bo'ldi. 2 oy oldin. Qanday bo'ldi? Biz Toshkent Open turnirida ukam bilan men professional yo'nalishda tushdik, tayyorlanmadik. Tayyorlanish kam bo'ldi, yoshsiz bo'ldi, ya balki omad kelmagandir. Lekin mag'lub bo'ldik. Va o'sha kuni men uyga bordim, mag'lub bo'ldim, buni hamma ko'rdi. Telefon qildim trenerimizga, Aybekka Narbetovga. Shef dedim, shef chaqiramanda, nima qilamiz? Sport to'xtatinglarmi yoki ketsam? Zo'r gapirdilar. Nima deganing? Hasan Oxson Baraf nomini oqlashing kerak. Bir, ikkinchidan meni yuzimni yorib qilishing kerak. 3 kunda Mino davoy boshlaymiz trofkan dedi. Mana shu bizaga motivatsiya bo'ldiki, yutqizgandan biza deb to'xtatmadi. Yanada qattiq kuniga 2-3 mahal o'zimizni ishlash boshladik. Nega sportni to'xtataylikmi degan savolni berdingiz? Endi nahotki shuncha harakatlarga ko'z yumishingiz mumkin bo'lsa. Yutqizib qo'yganda odamga har xil fikr keladi-da. Bo'lmadi, qarizingiz tushib qolgan payt. Ruhan tushdi. O'shanda o'sha ustozim murabbiyimizga qilsa shunaqa nima deganing bu? Ke 3 kundan keyin boshimiz deganda o'shanda inson o'zida kuch topib bilish kerak. Yo'q, bu menga yaxshilikdan. Endi qo'pol qilsa bir tepki bo'ldi. Bu yo'g'iga endi harakat qilishim kerak, yana ustun ishlashim kerak. Mana shuni natijasi o'laroq mana ukam chempion bo'ldi. Mana o'tgan kuni o'sha O'zbekiston gvardiyasi general nomiga turnirda 4 ta jang o'tkazib, 4 ta jang hammasini nokaut bilan yutib, chempion bo'lib yuzimiz ozgina yorug' bo'ldi. Endi bu yog'iga mana xudo xolasa 15-da Vengriyada musobaqamizda jahon kubogi, undan keyin Italiyada keyingi oy oktyabr oyida jahon chempionati bor. O'shanga hozir har kuni kuchli mashg'ulot olib boramiz. Xudo xolasa bu yog'iga endi orqaga qaytishu, faqat oldinga, faqat O'zbekiston uchun. Ko'tarilish uchun mani fikrimcha hozir mana tennojalan deyishdimiz, mamlaq omadim kelmadi yoki bir xil shunaqa narsa bo'ladi. Hayotda u hayot tekislikdan iborat emas, o'ng'ir chuqurdan iborat. Mani fikrimcha bizani shu mag'lubiyatimiz o'zimiz aybdorimiz. Qanaqadir joyda to'g'ri xulosa chiqara olmadik. Yo'q, shug'ullanish kam bo'lgan, qanaqa dangasalik bo'lgan. Sportda mani o'ylashim bo'yicha kim ko'p harakat qilsa, kim ko'p mehnat qilsa o'sha yutadi. Omad kuchlilik. Omad kuchlilik keladigan gap yuradi sportda. Mehnat ko'p bo'lgan sari yutuq ko'p bo'ladi. Chunki men bitta musobaqada yutqizgan o'yladimda, значит, men raqibim mendan ko'proq ter to'kkan ekan, mendan ko'proq mehnat qilgan ekan. Chunki yaratgan ham ko'p mehnat qilganga beradi degan joyi bor-da. Demak, u loyiq ekan. U loyiq. Tan olish ham martni ishi. Men tan olaman. Yutqizganlar bor oramizda yana. Ham g'alaba yo'q bo'lmaydi, ba'zida mag'lubiyatlarim bo'ladi. Men o'zim eslayman, eng faoliyatim cho'qqisiga chiqqan payt edi. Misol 2-chi kurs paytimda ham, 3-chi kurslar ichida ham zo'r edim. Qozog'istonda xalqaro olimpiadaga bordim. O'sha joyda sal kibr bo'ldimi bilmayman. Nima deydi? Qozog'iston sovuq, qish. Bizlar turgan mehmonxona bilan ovqatlanadigan joy orasi uzoq. Issiq choy ichganmiz, keyin kurtkangni kiy dedi atrofimdagi jo'ralar. Men aytdim, men dedim, Xorazmni sovug'ida katta bo'lgan hech narsa qilmaydi bu dedim. Deb kurtkani yechib bordim gasisaga, o'sha mehmonxonagacha. Keyin ertasiga isitmam ko'tarilib olimpiadaga kirdim, bir soatgina o'tirdim, ikkinchi kun umuman kira olmadim. Shu yutolmadim. Men uchun o'zim o'qitgan bolalar kumush medal, bronza medal oldi, men o'zimni oltin medal kutganman. O'shanda men ham yig'ishtiraman degan narsa bo'lgan. Hozir savol berdi, shuncha mehnatga ko'z qiyadimi deb. Lekin odam ichidan har narsa o'tadi o'sha paytda. Yig'ishtiraman endi bu yog'iga degan narsa bo'ldi. Chunki aeroportdan tushib kelasiz, boshqalarni yaxshi kutib olishadi, sizni bahonangizga hech kim ishonmaydi-da, u faqat bahona. Ayb o'zingizda bo'ladi. Omad u kuchsizlarning bahonasi, faqat ayb o'zimizda bo'ladi hamma. Keyin dadam rahmatli kelganda xohlagan odam g'alabadan motivatsiya olishi mumkin, xohlagan odam yutsa olg'a yuraveradi, lekin eng kuchlilar yiqilganda turib yura oladi deganda, cho'qqiga chiqayotganda ham qiynalasan, o'sha cho'qqiga osh qolganda qiyin bo'ladi, tekis paytda oson bo'laveradi deb dadam rahmatli gapirgan. Keyin ertasida yana turib tayyorgarlikni boshlab, o'sha jahon olimpiadasida ham yutdik, respublikada ham prezidentimiz
команда автомобиль сова қылдым. Мен яқында президент стипендиясын ем алдым. Мен лицейге, университетке, магистратураға имтихан қабыл қылынған мен шүпеткеше. Енді пешдеге ем имтихан қабыл қылына деген болдым. Яғни адам тұра алса кейін ғалабаға ерешеді. Омат қайсы манада болушы мүмкін? Оша иқылген бәйтіңдегі атрофиңде яқшы адамлар барлығы қайсыдың манада омат болушы мүмкін? Сіз сәл ғықландығы барышы, оша омат болушы мүмкін. Деген бәрбірам адам өзінің мейхнатыға яраша олады. И оша біздерді яш бұғамыз, яшлікті бәрбір кібір деген нәрсі азгина болады, оша кібірді ек қатыш керек. Ошанда қаталарын ем көралады, баша қалады. Кібір өзіңізді қата ва кәмтіліклерді көрсетмей қойады. Кібір ортадан еген пәнтіңіз тұфайлы, кібір қақыдагі тоғыр құласыңыз кеген нұқтаңыз болушы мүмкін. Айна манышы Қазақстандагі вақи етерді болды мүмін кібірдің еңгішке? Мәне, нема десем екен, адды емсал, президент машина соға қиын ұчырашу, кейін бізе қар қафтада үкіметті футбол ойнымыз. Шағыртларым, достларым, 90 адамлы ғүппамыз бар, футбол ғүппамыз. Бүгін футбол деп азамыз, футбол болады. Енді хамма тәбіркілепті, баша қылепті. Туарсы мен теледине боқ қалдым екі күн. Телеграмда жауап жазалмадым, хейч бірге. Кейін бүгін футбол болады мұ, өзі сәрдаға келеді мұ, башқа-башқа яс жепті адамды. Кейін ертесіге футболға бардым. Башқа Мен шу адды сардағымен балылар, ұна қымайынлар, телегенде жауап беғалмағаным. Әгер сіз қылмасы, әңгіз атрафдагілер қам сізіні чырайлы тәрбия қылып қояды, дейді мағчылар. Оша, яқшылап көштім, баша қылдым, хаммасы қайған. Мен енді футболға кемесе кәк деп ойлаудым, башқа-башқа деп нема қылапты. Лекен оша, яқшы пәйтті кібірден пәнтегенім, бияда Ерішілген нәтижелерінің мұнасып химайы қылыш қам бұ, инсанның асаси вазифалардан менім че, қолгерлерден мағлубиетлер қандай болген, албатта біз мағлубиет болмасын дейміз, амма лекен мағлубиет ұша юқары чоқыларге ерішкен инсанлар үшін бұ, кейінгі ұндан да юксек дамаларыны зап етіш үшін бір қалады. Мағлубиет бұ күчлілеріні, яны ем күчлі қылады. Күчсізлерді тәжірібе бұлады. Олар хеч қатжан, хеч нәрсе юқ қатышмайды мағлубиеттен. Мен де қам құд үшін ақа бөлген. Оқышке кіріш үшін әмтіаз бар еді. Ешәрі тұфақыда өшенге құжет топшыргендім. Болалар үйде кәтті бөлген егетке әмтіазыны берді. Мен ол өлмей қалдым. Енді өсімір пайтымда бөген, өсімір пайтымда. Өзжанымге қас қылыш кетше барғанманды. Бұ адды нәрсе, лекен... Айтышке адды, ама бұл жүді қам? Айтышке адды, лекен бұл жүдем құрқыншылы. Айнықсы отты онан өйлеген мән кейін. Онам хеч қысы ең, өтіп кетеді, хамасы яқшы болады. Онамның мотивациясы білін, янем тұрдым ойыққы. Зүлфия намдай дәвләт мүкөфөт шауырындары болып, әмтіазы ең құшке Ізланышлар ол бөріп мән. Өзіңізден келіп шығып, бұмай? Өзіңден келіп шығып, ізланышлар ол бөріп. Балағат яшыда, өтіш дәвірді бұ қалат айрым яшыларда садыр болушы мүмкін болген қалат. Әрзімізгені муаммалықым кәтті ба қалап, өзіміз үші фаджия есейміз бәзіде. Әлбәтті, қазіргі күнді өсімірлер жүдем шыдат білін өсі бөріпті де, әвәлгіден қазіргені фарқы бар дейді көрсіндей. Кейін қазір үлмей рақпарым білін өсімірлерге қаз суицидиал құлық атварының психологи коррекциясы деген үлмей кітабымны қам чап еттім. Біргелікті өстөзім білін біргелікті әлбәтті. Бұ нәрсе адатта айтылмайды, лекен көпчілікті башы дүш нақа нәрсе болады дейін. Емен өші нәқа нәрсе болмаса қам, сұтләшіш, сардар еткен де мотивациясына өліп қалыш деген нәрсе болады. Ең әвәлі, ата-анаға бағылық деп өлеймін. Ата-ана өші вақтыда баласыны қолап құватласа, рухиятыны чүккен пәйтті инобатке алса, қамас яқшы болады. Зүлфия мүкафаты нечінші ел алғансыз? 2019 елді. Яқы нечінші орын үште? Бірінші өрінішті өлемі. Бүнге сабабын мұ бөгенде бөйлесіз? Чүнкі бағзы яшларымыз бар, бағзы қыздарымыз бар, шум мұкафатын жүдейім қақылышады, көптер төкішады, қайты-қайты ұрынышады, лекен бағзан насип етмейді.
Туба тоғри, бу нарса жуда ҳам кўп қизлар савол беради. Биринчи марта ўринишда қандай ўргансиз деб. Ёшлар иттифоқида фаолият юритганман. Мен шу ўринда омаднинг келиши деб ҳисоблайман, Рустамбек. Чунки бу ўринишларни ҳозир сиз менга ишора қилиб гапирганингизни жуда яхши сездим. Бизда Навой вилояти Қоянмех туманида чақалоқлигида юзи кўйган қизча бор эди. Бешикда ёниб кетган, 70% танаси кўйган. Уни кўриб tanam boshqacha bo'lib ketdi-da, o'shani operatsiyasiga pul olish uchun tashkilotlarga ancha yugurganman va 7,5 million so'm miqdorida operatsiyasi uchun pul olib bergan edik. Yoshlar ishlari agentligi, Yoshlar ittifoqiga ko'p yozganman-da, qo'ymasdan yozaverganman pul beringlar deb. Keyin 1,5 yil deganda o'sha operatsiya pulini olib berdim qizchaga. Suhbatga kiryapman. O'sha pul bergan tashkilotning rahbari o'tiribdi bizni suhbat qilib. Men seni tanidim. Sen haqiqiy jamoatchisan, sen aholi bilan ishlab yuribsan, jamoatchilik bilan dedi. Endi hozir mana tashkilotni ochishimga ham eng katta sabab o'sha qizchaning operatsiyasi. Endi 400 million so'm pul kerak, o'sha uchun harakat qilyapman. Ana. Haqiqatan ham shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, Rustambek, men xafa emasman mukofotni qo'lga kiritmaganimdan. Bilasiz, mukofotlar bu shunchaki biz uchun motivatsiya. Inson mukofot uchun emas, hayotdagi chinakam g'oliblik uchun harakat qiladi. Menimcha hayotda g'olibligimiz bu bizning eng katta mukofotimiz. Shu yerda ham o'sha bir qancha mag'lubiyatlarni bosib o'tgan chinakam hayotning mukofotiga erishgan yoshlar bor. Albatta, siz oldingizga qo'ygan maqsad, navbatdagi mukofot uchun intilish nimalardan iborat? Inson uchun hayotdagi eng katta mukofot bu atrofdagilarning fikri, xalq uchun xolis mehnat qilish. Kasbini sevish. Albatta. Mana shu qilayotgan ishingizni chin dildan, xolisona va halol mehnat orqali qilsangiz, menimcha kun kelib mukofot sizni o'zi izlab topadi. Va shu o'rinda yoshlarimizga men hozir bir murojaat bilan yuzlanmoqchi edim. Albatta dasturimiz nihoyalab boryapti. Bizni tomosha qilayotgan yoshgina o'quvchilarimiz bor. Aynan sizdek bo'lishni orzu qiladiganlar. Ular mana shunday muvaffaqiyatga erishishning kaliti nimada ekan deya bir savol ko'zlari bilan qarab turgan bo'lishlari mumkin. Qisqacha har birimiz o'sha siz uchun muvaffaqiyatning kaliti nimada bo'ldi? Qisqacha hammamiz ta'rif keltirib o'tsak, albatta ular uchun menimcha katta motivatsiya bo'lardi. Va bizni tomosha qilayotgan yoshlarimiz bundan kerakli o'rinli xulosalarni chiqarishadi va ruhlanishadi degan umiddamiz. Qani ruhlanish fursatiga e'tibor qaratamiz va eng kerakli bo'lgan jihatlarga to'xtalib o'tamiz. Marhamat. Eng muhimi nima muvaffaqiyat qozonishda? Muvaffaqiyatni eng asosiy endi men ilm ahli bo'lganligim uchun albatta aytaman bilimda. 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 Men yoshlarga murojaat qilib aytmoqchiman. Bugun yuksak parvozlar uchun imkoniyatga ham, ishonchga ham egamiz. Erishayotgan har bir yutuqlarimiz zamirida siz va biz yoshlarga berilayotgan ulkan imkoniyat va katta ishonch mujassamdir. O'zbekiston farzandiman deyishdan faxrlanib, doimo buni mas'uliyatini his etib yashaydik. Rahmat. Rahmat. Sportchilarimiz uchun muvaffaqiyatning kaliti nimada? Qisqacha. Muvaffaqiyat kaliti shu ota-onaning duosida, yaxshi inson bo'lishda va yaxshi mehnatda. Aha. Hasan qanday fikrda? Avvalambor birinchi o'rinda muvaffaqiyat kaliti tinimsiz mehnat va o'z ustida ishlashdi. Faqat mehnat o'z ustida ishlasa, любой o'sha har qanday sohada yutuqqa erishadi. Bu nimasi bo'ladi? Garant nima deydi? Kafolatlangan. Davom etamiz. Fikrlarni davomi sifatida men ishonchda deb bilaman muvaffaqiyat kalitini. Avvalambor o'ziga ishonch va kelajakka ishonch. Faqat bugunga emas, ertangi kuniga ham ishonchda deb bilamiz. Yutuq deganda kechagi kuningdan kuchliroq bo'lishdi, kechagi kuningdan yaxshiroq bo'lish tushunaman. Shuning uchun har kun o'zida ishlab, kechagi holatidan yaxshiroq bo'lsa, oxir oqibat zinama-zina chiqib, cho'qqiga chiqadi. Demak, muvaffaqiyat kaliti o'z ishida deb hisoblaysiz. Juda yaxshi. Muvaffaqiyatning kaliti eng birinchi ota-onaga quloq solishda. Ota-onaga quloq solgan farzand hech qachon yomon bo'lmaydi. Har holda ular biz bosgan yo'lni allaqachon bosib o'tishgan demoqchisiz. Va sabrda deb o'ylayman. Sabr qilsa hamma. Kerakli so'zlar aytilyapti lekin. Yoshlarimiz, marhamat. Muvaffaqiyatning kaliti mening o'ylashim bo'yicha bu tinmasdan o'z ustida ishlash bo'yicha. Chunki bitta misolni keltiraman. Biz tafakkur sinovlarida respublikada birinchi o'rinni qo'lga kiritishimizning asosiy sababi jamoamiz bilan universitetda kechasi soat 12 gacha mashg'ulot olib borganmiz va mana shu muvaffaqiyatning kaliti bo'lib xizmat qilgan bizga. Marhamat. Aftuna.
Muvaffaqiyat keldi. Avvalambor o'zi qobiliyati bor bo'lgan sohani tanlash kerak va tinmay. Demak, tanlov masalasi. Shunday. Ortga chekinmasdan tinmay mehnat qilish kerak. Kerakli jihatlar aytilyapti. Muvaffaqiyatning kaliti qilgan xatolarni to'g'ri anglagan holatda yanada oldinga intilish, kuchli mehnat va ishonchda. Kuchli bir Buyuk Britaniya siyosatchisi bor, Winston Churchill. Biz singan joyimizda mustahkam bo'lib boraveramiz degan bir kuchli so'zlar bor. Ya'ni qilingan xatolardan to'g'ri xulosa chiqargan holatda oldinga intilish. Eng katta muvaffaqiyat kaliti shuni deb bilaman. Tashakkur bildiramiz. Umidaxon, buni qarangki, bilim, mehnat, ota-ona duosi, harakat, izlanish, ishonch, sabr, to'g'ri xulosalar va harakatning bardavomligi. Buni qarang, yoshlarimiz bugun to'g'ri xulosada. Shuning uchun ham ular muvaffaqiyatni zabt etishgan va umid qilamizki, bizni tomosha qilayotgan qadrdonlarimiz ham o'zlari uchun kerakli xulosalarni qabul qilishdi. Albatta, shu o'rinda Garvardning so'zlarini keltirib o'tmoqchiman. U o'z talabalariga shunday degan ekan: "Agar siz ko'proq o'qib, hayot uchun olg'a qadam bilan davom etsangiz, o'z orzularingiz hayotingizda aks etadi. Yoxud uyquni afzal bilsangiz, dangasa bo'lsangiz, uni tushlaringizda ko'rasiz." Orzularingiz hayotingizda aks etsin deymiz. Ta'kidlab o'tishimiz joiz, o'z vaqtida uyg'oning, o'z vaqtida harakat qiling va sizga berilgan hayot imkoniyatlaridan to'liq foydalaning. Bu gap chiqdi talk show'si edi. Yana bir bor bayram muborak, omon bo'ling azizlar. Rahmat barchaga.